Ayolingga na mehr berding, na kun berding-de. Kimga ham keraksan deb azob ham berding. Shu xo'rliklarga chidab yashab kelayotgan ayollar qo'lidan hech narsa kelmaydi deb o'ylama. Sabrni sevgi deb o'ylab, jim umrini o'tkazib kelyapti. Bo'lmasam allaqachon basharingga oyoq qo'yib ketgan bo'lardi-yu. Farzandim, oilam deb sabr qilib yashab kelyapti-da. Otasini uyiga ketvorsa bo'ladi. Otamni yuzi yerga qaramasin, onam siqilmasin deb hayo qiladi-da. Bir kun bu azoblar ham tugir deb ichiga yutib yashab kelyapti. Xafa bo'lma. Ayoling anchadan beri senga gapirolmay kelayotgan gapini man gapirganimga.